Ko'pchilik aytadi, to'y qiladi yoki biron bir narsa oladi, maqsad nima desa, nima deydi? Baxtli yashash, baxtlilikni birovga, hamma to'yda ham tug'ilgan kun biron bir tadbir bo'lsa, birovlarga tilak bildiradigan bo'lsak, nima deymiz? Baxtli bo'lgin, baxtli bo'lgin, baxtli bo'lgin deymiz. Bu yashashda qo'yilgan maqsadlarning eng past darajasi hisoblanar ekan. Nega deyilganda, biron bir odam maqsadga erishganda, biron bir baxtli bo'lganda tez tugab qoladi bu. Misol uchun ertalab ishga 9da borishingiz kerak edi, borgiz kelmadi, o'rningizdan turmadingiz, siz o'zingizni nima hisoblaysiz? U baxtli. Bugun men baxtiyorman. Yoki banan yegiz keldi, banan yeb bo'lganingizdan keyin baran o baxtli bo'ldim. Biron bir narsaga mashinaga olmoqchi bo'ldingiz, oldingiz baxtli bo'ldingiz. Ya'ni bu tushunchalik past darajaki tezda tugab qoladi. Baxtga erishganingizda yana yangilarni xohlab qolasiz. O'shaning uchun buni umri qisqa, eng past daraja hisoblanadi. Endi bundan tepparoqqa harakat qilishlik bu boshqalardan kam bo'lmaslik. Boshqalardan nima ekan? Kam bo'lmaslik. Endi sizni harakatingiz baxtli qilmasa ham, siz boshqalardan kam bo'lmasligingiz uchun harakat qilasiz. Men odamlardan kam bo'lmasligim kerak deb uyingizni yaxshiroq qilasiz. Men odamlardan kam bo'lmaslik qilib yaxshiroq to'y qilasiz. Men odamlardan qoladigan joyim yo'q deb nima yaxshiroq nima qilasiz? Mashinalar olishga harakat qilasiz. Bu boshqalardan kam bo'lmaslikka harakat. Endi bundan bu yoqqa o'tishda sal kattaroq nima talab qilinadi? Ko'proq mehnat talab qilinadi. Tushunyapsizlarmi? Endi undan tepa darajasi bu mashhur bo'lishga harakat qilish. Mashhurlikka intilish. Ya'ni endi siz hamma qatori emas, boshqalardan kam bo'lishga harakat qilish emas, sizni intilishingiz nimaga qaratilgan? Mashhur bo'lishga, vnimaniyaga tushishga. Tumanda nomer 1, qishloqda mashhur bo'lish, tumanda, shaharda, respublika, dunyoda mashhur bo'lishga harakat qilasiz. Endi bu harakatingiz sizni yana ham nimaga intiltiradi? Ko'proq harakat, ko'proq mehnat qilishga undaydimi yo'qmi? Undaydi. Undan tepa daraja bu undan tepa daraja prestijga ega bo'lish. Prestij. Endi mashhurdan ham, mashhurlikdan ham tepa turadigan narsa, odamlar harakat qilib intiladigan narsa bu prestijga ega bo'lish. Prestij. Endi deysiz, men oddiy mashina emas, menda eng prestijli mashinalardan nima mingiz keladi. Eng prestijli uylarda yashagiz keladi. Eng prestijli joylarda ovqatlanish, eng prestijli narsalarni kiygiz keladi. Bu uje nimaga intilish ekan? Prestijga, eng zo'riga, eng yaxshisiga ega bo'lish. Oddiy mashina emas, eng zo'r mashina haydash, prestij. Tushunyapsiz? Undan keyingi daraja uje pul uchun ishlash. Undan tepa daraja bu pul uchun ishlash. Endi sizga baxtli bo'lish ham, boshqalar ham, mashhurlik ham, prestij ham qizig'i yo'q. Bu daraja odamlar faqat pul uchun ishlaydi. Pul bo'lsa bo'ldi. Oddiy kiyinsa ham, oddiy mashinada yursa ham, puli bo'lsa bo'ldi. Maksimum pul topishga harakat qiladi. Bu odamlarda pul bo'ladi har doim, boshqa narsa bo'lmasligi ham mumkin. Lekin bular eng zo'r, eng ko'p pul topadigan odamlar bo'ladi. Pul bo'lsa bo'ldi. Pul uchun yashaydi, pul uchun harakat qiladi, pul uchun yashaydi. Bu uje keyingi harakatni darajasi. Pul uchun yashashda yana ham ko'proq mashhur bo'lishingiz mumkin, pulingiz kam bo'lishi mumkin. Bormi shunaqalar? Hammaga mashhur, lekin unaqa puli ko'p emas. Yoki prestijli bo'lishi mumkin, lekin hammadan ko'p pulingiz yo'q. U ham bo'lish. Demak, bu undan ham tepada turadigan daraja. Endi undan ham tepaga harakat qiladigan narsa bu nomer 1 bo'lishga harakat qilish. Ya'ni o'zingizni sohangizda eng birinchi bo'lish. Eng zo'r sportsmen, eng zo'r futbolist, eng zo'r nima boksyor, eng zo'r yana kim? Biznesmen bo'lishga harakat qiling. Ham mashhur, ham nima siz nomer 1 bo'lishga intilishingiz. Buning uchun juda ko'p mehnat qilishga, juda ham ko'p narsalarga intilishingizga sababchi bo'ladi. To'g'rimi? Nomer 1 bo'lish. Bu uruvingda siz o'zingizni rekordingizga o'zingiz qoniqmay qolar ekansiz. O'zingiz yangi rekord o'rnatasiz, rekordingizni yana ham yangilashga harakat qilasiz. Mana shu nomer 1 bo'lishga intilishlik hisoblanadi.
Endi undan ham tepa daraja endi eng yuqori oliy daraja bu boshqalarga xizmat qilishlik. Boshqalarga xizmat qilishlik va boshqalarga maksimum yordam berish darajasi hisoblanadi. Mana bu hayotda maqsad qo'yishning eng yuqori darajasi bo'ladi. Boshqalarga maksimal o'zingizni manfaatingizdan ko'ra boshqalarga yordam berish, boshqalarga xizmat qilish, boshqalarni og'irni yengil qilish, boshqalarni ko'tarishga intilishingiz bu maqsad qo'yishda eng yuqori hisoblanadi. Shuning uchun agarda siz maksimal o'zingizni hayotingizda baxtli bo'lishga, boshqalardan qolmaslikka emas, mashhur bo'lishga emas, prestijga emas, pul topishga emas, nomerading bo'lishga emas, nima hammaga xizmat qilish, suvga naroda deydi bu ruinda. Boshqalarga xizmat qilishga intilsangiz, sizda hammasi bo'lar ekan. Pastagini nimasi bo'ladi? Hammasi bo'ladi. Chunki bu mana shu uruvin boshqalarga xizmat qilish sotuv hisoblanadi. Aslida boshqalarni og'irini yengil qilish, boshqalarga yordam berish, boshqalarni og'irini uzog'ini yaqin qilish bu nima ekan? Sotuv hisoblanadi. Demak, siz sotuv bilan shug'ullanganingizda oliy maqsadingiz nima bo'lish kerak ekan? O'zingizni mahsulotingiz, o'zingizni xizmatingiz, o'zingizni uslubga gaplaringiz bilan maksimum ravishda boshqalarga nima qilish? Yordam berish, xizmat qilish pozitsiyasida bo'lish kerak. Ya'ni sizda oliy maqsad, oliy missiya nima bo'lish kerak? Sotuv. Mana buni sotuv deydi. Ya'ni sotuv bu mahsulotni mendan ketguncha egasiga yetguncha emas, lijba soqqa qilish emas, nima ekan? Boshqalarga o'sha mahsulotingiz evaziga nima yordam bera olaman, qanaqa xizmat ko'rsataman degan pozitsiyada turish bu sotuv hisoblanadi. O'shaning uchun agarda siz ishlab chiqarayotgan mahsulotingizni olib kelgan mahsulotingiz evaziga boshqalarga yordam bera olmasangiz, demak sotuv bilan shug'ullanmayapsiz. Siz nima qilyapsiz? Lijbi mahsulotingizni tiqishtirish bilan shug'ullanyapsiz. Ha? Aldash bilan shug'ullanyapsiz. O'shaning uchun mana shu pozitsiyada agar sizlar ish boshlasanglar, mana shu pozitsiyada maqsad qo'ysanglar, mana shularni hammasiga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi.